dunyo ruhiy madaniyatga muhtoj bugungi kunda dunyo ruhiy madaniyatga muhtojdir olam moddiy taraqqiyot ta'siri ostida o'zining barkamolligiga erishdi degan fikr oxirgi o'ttiz qirq yil ichida chippakka chiqdi bu asrda erishilgan moddiy taraqqiyot kishilarni saodatga erishtirish yo'lida o'z samarasini bermadi aksincha insoniyatga badbaxtlik va vayrongarchilik keltirgan ikkita jahon urushiga sabab bo'ldi hozirgi kunda ham kuchlilar kuchsizlarga o'z hukmini o'tkazishga urinib kelmoqda bir jins ikkinchisini yomon ko'rishda davom etmoqda shu va shunga o'xshash ko'pgina narsalar ruhiy boyliklarga ega bo'lgan yolg'iz moddiy taraqqiyot kasodga uchrashini yaqqol ko'rsatib turibdi buyuk hind shoiri robendrat tagor moddiy madaniyatni tanqid qilib unga ruhiy madaniyat qo'shilmasa foydasi yo'qligini ta'kidlab o'tishdan avval o'z shogirdlaridan biriga quyidagi so'zlarni aytib yozdirib qoldirgan edi iqtibos ilmiy ijtimoiy va iqtisodiy islohotlar tabiatdagi narsalarni yaxshilashi sayqallashi mumkin lekin insonni hech narsa qila olmaydi u narsa kishiga ruhiy kamolatga erishish uchun yo'l ko'rsatib bera olmaydi chunki menimcha ruhiy kamolat moddiy taraqqiyotga bog'liq narsa bo'lmay bizning qalblarimizdan joy olgan narsadir u moddiy jihatdan qoloq xalqlarda ham taraqqiyotga erishgan xalqlarda ham bir xil bo'ladi shunday ekan qo'limizdan kelganicha ruhiy narsalarni izloamog'imiz kerak bizdan avval ham ko'pchilik kishilar bu haqiqatga erishganlar ruhiy kamolatda timsol bo'la olganlar agar ularda bizdachalik ilm va moddiy taraqqiyot bo'lmasa ham ular tarbiya va mulohaza yo'li bilan ulkan ruhiy taraqqiyotga erishdilarki bu taraqqiyot keyinchalik o'zining buyuk samaralarini berdi ular erishgan narsa nima edi bu narsalar yaxshilik muhabbat birovni o'zidan yuqori qo'yish fidokorlik kabi fazilatlar edi shu narsalarga erishganimizda qalbimiz tinch bo'lishi kishilar o'rtasida do'stlik birodarlik hukm surishi uchun hech qanday qonun yoki tuzumga muhtoj bo'lmas edik eng ajablanarlisi shundaki hozirgi kunda madaniyatimiz taraqqiyotga erishish uchun qonun va tuzumlarni isloh qilishga urinadi lekin ruhiy quvvatga suyanishga harakat qilmaydi menimcha bolalarimizga elektr tokini foydalariga qo'shib o'zaro muhabbatning foydalarini ko'mir va temirning manfaatlariga qo'shib ochiq ko'ngillik va rahmdillikni manfaatlarini ham o'rgatmoq darkor boshqacha qilib aytganda ular o'qiyotgan ilmlarga abadiy qoladigan ruhiy sifatlarni ham qo'shib yubormoq darkor aks holda ko'zlangan maqsadga erisha olmaymiz iqtibos tugadi.